Samarqand Davlat Universitetiga Isroilning O'zbekistondagi elchixonasi vakillari hamda isroillik professor Xaim Koren tashrif buyurdi. Uchrashuvdan maqsad yozuvchi Avi Jorishning va Sen yangilik yaratajaksan nomli kitobi taqdimotini o'tkazishdir. Marosimda Samarqand Davlat Universiteti rektori O'zbekiston Respublikasi fan arbobi Rustam Xolmurodov hamda Isroilning O'zbekistondagi favqulodda va muxtor elchisi Zehavit Ben Hillel Zoom platformasi orqali ishtirok etdi. Tomonlar Samarqand Davlat Universiteti va Isroilning nufuzli ta'lim muassasalari bilan hamkorligi to'g'risida to'xtalib, bu borada hal qilinishi lozim bo'lgan ishlarni alohida ta'kidladilar. Shuningdek, yozuvchi Avi Jorishning va Sen yangilik yaratajaksan nomli kitobi haqida fikr-mulohazalarini bildirdilar. Tadbir davomida professor Xaim Koren asarning mazmuni va mohiyati haqida batafsil ma'lumot berdi.